Erkek o'z rafiqasini begona erkakka sotib yubordi. Bugun biz sizlarning e'tiboringizga Beadab taklif deb nomlangan filmni taqdim etamiz. Do'stlar, bundan ham qiziqarli filmlarni kanalimizda ko'rishni xohlasangiz, videoga like bosib, kanalga obuna bo'lib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'ying. Film boshida yoshligidan sevishib turmush qurishgan Diana va David ismli er-xotinlar o'z hayotlaridan baxtli edilar. Ular Kaliforniyada yashaydilar. Diana agent bo'lib ishlardi, David esa arxitekt. Er-xotinlar bir-biriga ishonishardi. Shu sabab ular barcha pullarini Davidning ishiga tikib yuborishgan. Shunday baxtli kunlarning birida Diana agentlik maqomidan ayrildi. David ham o'z ishini yo'qotib, qiyin ahvolga tushib qolishadi. Ular Santa Monica'da sotib olgan orzularidagi yerni ham kimoshchi savdosiga qo'yishadi. Va ularga yerni qaytarib olish uchun 50 ming dollar to'lash kerakligi aytiladi. Ular buncha pulni topa olishmasligini bilishardi. Shu sabab o'z omadlarini sinab, kazinoda pul yutib olishni o'ylashadi va Las Vegasga qarab ketishadi. Rostdan ham mo'jiza yuz berib, David 25 ming dollar pul mukofotini yutib oladi. Sevishganlar omadlari kelganidan xursand bo'lib turishganida, Jon ismli milliarder ularga nazar solib turgandi. Er-xotinlar o'sha kuni pul yutib olganlaridan baxtiyor edilar. Shu sabab xursandchilikda birga tunni o'tkazishadi. Ertasi kuni ham ular yana pul yutib olish umidida o'yinlar o'ynashadi. Faqat bu safar omadlari kelmay, barcha pullarni yutqazib qo'yishadi. Ular endi kazinoni tark etmoqchi bo'lishganida, milliarder Jonni poker o'ynayotganligini ko'rishadi va to'xtab, biroz tomosha qilishadi. Shunda Jon Diana'ga qarab yonimga o'tirib, omad tumori bo'lishni xohlaysizmi deydi. Diana rozi bo'ladi va Jon yoniga o'tiradi. Shunda Jon 1 million dollar yutib oladi. Shu sabab Jon er-xotinlarga bir kechalik qimmatbaho xona va ajoyib oqshom taqdim etadi. O'sha kuni Jon ularni kechki ovqatga taklif qilib, aqlga sig'mas taklifni aytadi. Bu taklif shunday ediki, agar Diana Jon bilan bir kechani o'tkazsa, Jon ularga 1 million dollar berishga va'da beradi. Er-xotinlar bu taklifdan jahli chiqib, u yerdan ketib yuborishadi. O'sha kuni tunda ular bu taklifni o'ylab, uxlay olishmaydi. Shunda Diana erini kelajagi uchun bu taklifni qabul qilishini aytadi. Ertasi kuni ular barcha shartnomaga qo'l qo'yishadi. Diana Jon ko'rsatgan manzilga keladi va Jon bilan birgalikda vertolyot qo'nish joyiga borishadi. David pullarni olishga ketayotib, puldan ko'ra sevgisi ustun ekanligini tushunadi va Diana tomon shoshiladi. U yetib kelganida Jon bilan Diana vertolyotda uchib ketishgandi. Jon Diana'ni o'zining yaxtasiga olib keladi va o'sha kuni tunda qiz bilan jinsiy yaqinlikka kirishadi. Ertasi kuni er-xotinlar bu voqeani o'ylab siqilishadi va boshqa bu narsani o'ylamaslikka kelishib olishadi. Ular pulni olib uylariga qaytishganida ularning yeri sotilib bo'lgandi. O'sha kuni David Diana'ni sumkasidan Jonning telefon raqamini topib oladi va rashqdan jahli chiqa boshlaydi. Va o'sha kuni ular urushib qolishadi. Ertasi kuni Diana ularni Santa Monica'dagi yerini aslida Jon sotib olgan ekanligini bilib qoladi. Bundan jahli chiqqan Diana Jonning ofisiga borib, odamlar oldida uni haqoratlaydi. Diana uyiga qaytganida eri unga nafrat ko'zlari bilan qarardi. O'sha kundan boshlab har kuni munosabatlari orqaga keta boshlaydi. Ish shu darajaga yetadiki, ular ajrashishga kelishib olishadi. Diana 1 million dollarni eriga tashlab, o'zi Jon yoniga ketadi va yangi hayotini milliarder bilan boshlaydi. Diana yana baxtli edi. Shahona hayot, behisob pullar va har kunlik ziyofatlar. Shunday kechalarni birida qadimiy rasm uchun kimosh savdosi bo'ladi. Jon endi savdoda 50 ming dollar pul tikib g'olib bo'laman deganida, David kelib, rasm uchun 1 million dollarni tikadi. O'zidagi barcha pullarni sarflab, kimosh savdosida g'olib bo'ladi. Va Diana'ning yoniga kelib, ajrashish arizasiga qo'l qo'yib beradi. Bu holatni chetda kuzatib turgan Jon, David sevgisi uchun barcha pullarini qurbon qilgan ekanligini tushunadi. O'sha kuni tunda Jon Diana'ga aslida uni sevmasligini, bu shunchaki bir ko'ngil xushlik ekanligini aytadi va Davidni oldiga qaytishi mumkinligini gapiradi. Va yana pul keladi va ketadi. Sevgi hech qachon qaytmaydi deb gaplariga qo'shimcha qiladi. Ertasi kuni Diana David unga turmush qurish taklifini bergan joyga keladi va u yerda Davidni ko'radi. Orqasiga jim o'tirib, "Seni chin qalbimdan sevishim haqida senga aytganmidim?" deb gapiradi.
Yonika Diana kelganini bilgan David xursand bo'lib ketadi va ular bir-birlaridan kechirim so'rab, yana birga baxtli hayotlarini o'tkazishni boshlashadi. Va shu nuqtada film o'z nihoyasiga yetadi. Do'stlar, bunday takliflarga bizning mamlakat odamlari qarshi bo'lishadi va hatto rashkdan John Dick milliarderni o'ldirib qo'yishga ham borishadi. Shu gaplarimga qo'shilsangiz, albatta videoga bitta ajoyib like va ushbu film haqida o'z fikringizni kommentlar qismida yozib qoldirsangiz. Zero biz sizning har bir yozgan izohingizni o'qishimizni unutmang.